Assalomu alaykum. Dunyoda ro'y berayotgan eng muhim xabarlar tafsiloti bilan studiyada Zebin Sosaparboyeva. Bugun dasturimizda Tojikiston bosh muftisiga qurolli hujum uyushtirildi. Hindistonda noma'lum kasallikdan kamida 15 kishi halok bo'ldi. Qozog'istonda energetik ichgan erkak xurujga uchradi. Buyuk Britaniya Ukrainaga yiliga 3 milliard funt sterling beradi. Denis Shmigal javob berdi. Putin Rossiyadan uran, titan va nikel olib chiqishni cheklamoqchi. Tojikiston bosh muftisiga qurolli hujum uyushtirildi. Tojikiston ulamolar kengashi raisi, bosh muftiy Said Mukarrim Abduqodirzoda Dushanbe markaziy masjidida noma'lum erkak tomonidan pichoqlab ketildi. Bu haqda Respublika Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Muftiy yengil tan jarohati olgan, shifokorlar unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatgandan so'ng uyga qo'yib yuborilgan. Ichki ishlar vazirligining qayd etishicha, jinoyat sodir etgan shaxs masjid yaqinida navbatchilik qilayotgan ichki ishlar xodimlari tomonidan zudlik bilan qo'lga olingan. Hindistonda noma'lum kasallikdan kamida 15 kishi halok bo'ldi. Mahalliy shifokorlar hozircha aniq sababini aniqlay olmayotgan kasallik Pokiston bilan chegaradagi Kach tumani Lahbat shahrida 3-7 sentyabr kunlari avj oldi, deyiladi xabarda. Mahalliy ma'muriyat vakili Amit Aroraning aytishicha, o'lim sababini aniqlash uchun vafot etganlarning tahlil natijalari Milliy virusologiya institutiga yuborilgan. Kasallikning avj olishi mintaqada kuchli yomg'ir va toshqini bilan bir vaqtga to'g'ri kelgan. Ushbu musson mavsumida Gujaratda 890 mm atrofida yog'ingarchilik kuzatildi. Bu o'rtacha ko'rsatkichning 184% ini tashkil qiladi. Qozog'istonda energetik ichgan erkak xurujga uchradi. Tun yarmida Olmaotadan Qorag'andaga ketayotgan avtomobil yo'lovchilaridan birining sog'lig'i yomonlashgan haqida tibbiy qutqaruv punktiga chaqiruv kelib tushdi, deyiladi xabarda. Voqea joyiga tez tibbiy yordami guruhi yetib kelgan. Ular 1981 yilda tug'ilgan erkakka 2 banka energetik ichimlik ichgandan keyin yuzaga kelgan o'tkir pankreatit tashxisini qo'ygan. Qutqaruvchilar unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatdi. Balxash shahridagi shifoxonaga olib borilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi energetik ichimliklarni haddan tashqari iste'mol qilish inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini ta'kidlagan. Ma'lumot o'rinda aytish mumkin, o'tkir pankreatit oshqozon osti bezining yallig'lanishi bo'lib, uning to'qimalarining tuzilishi o'zgarishiga olib keladi. Buyuk Britaniya Ukrainaga yiliga 3 milliard funt sterling beradi. Bu haqda Ukraina bosh vaziri Denis Shmigal Kiyevda Buyuk Britaniya tashqi ishlar vaziri David Lammy bilan uchrashuv yakunlari bo'yicha bergan intervyusida ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, mamlakatni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ajratiladigan yangi paketga 162 million funt sterlingli havo hujumidan mudofa raketalari kiradi. Shuningdek, energetika sohasini qo'llab-quvvatlash uchun 30 million funt sterling beriladi. Avvalroq Oliy Rada byudjet qo'mitasi raisi Roxolana Pidlasa Ukrainada harbiy to'lovlar uchun pul yo'qligini ma'lum qilgandi. Uning so'zlariga ko'ra, yil boshida AQShdan moliyalashtirish kechikishi tufayli qiyinchiliklar yuzaga kelgan. Shu sababli Kiyev harbiylar uchun ajratilgan mablag'larga qurol sotib olishga majbur bo'lgan. Putin Rossiyadan uran, titan va nikel olib chiqishni cheklamoqchi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning so'zlariga ko'ra, G'arb sanksiyalariga javoban Rossiya ba'zi tovarlar, jumladan uran, titan va nikel eksportiga cheklovlar kiritishni ko'rib chiqmoqda. Rossiya uran bozorida yirik o'yinchi bo'lsa-da, AQSh yaqinda boyitilgan uran importini taqiqladi. Nikel esa AQSh va Buyuk Britaniya sanksiyalari ostida bo'lib, Rossiya global nikel ishlab chiqarishning 6% va yuqori sifatli nikelning 14% ulushiga ega. Nornikel mahsulotlari AQSh va Yevropaga eksport qilingan, biroq urush tufayli eksport hajmi 28%ga kamaydi. Titan bozorida ham Rossiya muhim o'rin tutadi. Boeing va Airbus Rossiya titanidan voz kechishni boshlagan bo'lsa-da, Yevropa davlatlari hali ham importni davom ettirmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan eng so'nggi xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.